tomonidan Navoiy yuridik texnikumi o'quvchilari hamda otalikqa olingan yoshlar uchun ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Muxbirimiz jarayonlar haqida xabar beradi. Tadbir doirasidagi dastlabki manzil davlat xizmatlari markazi bo'ldi. Yoshlar bu yerda davlat xizmatlari turlari, fuqarolar uchun yaratilgan sharoitlar va ularga xizmat ko'rsatish bilan yaqindan tanishdilar. Muloqot davomida adliya boshqarmasi boshlig'i yoshlar uchun davlat xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha mahorat darsi ham o'tkazdi. Davlat xizmatlariga kelishimizdan maqsad kelajakdagi kasbimiz bo'yicha qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Biz kursdoshlar ID karta olish bo'yicha xonasiga kirdim. Aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlar bilan kuzatdik. Masalan, uyimizda onamni pasport almashtirish muddati kelgan. O'shaning uchun shu yerga kelib, vaqti ham tejaladi. Tez bitishi haqida ma'lumotga ega bo'ldim. Shundan so'ng yoshlar adliya boshqarmasi faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Dastlab binoda tashkil etilgan huquqiy ko'rgazma ko'zdan kechirildi. Bunda O'z arxiv agentligi, viloyat boshqarmasi hamda Xadicha Sulaymonova nomidagi sud ekspertiza markazi, viloyat bo'limi faoliyati va sohaga oid ma'lumotlar e'tibor markazida bo'ldi. Yoshlar bilan muloqot rahbar va yoshlar uchrashuvi shaklida davom etdi. Uchrashuvda adliya organlari va muassasalarining maqsad va vazifalari, amalga oshirilayotgan ishlar, yoshlar bilan ishlash mexanizmi, bu orada yo'lga qo'yilgan hamkorlik, mahalla yettiligi bilan ishlash tamoyillari to'g'risida so'z yuritildi. Mana biz oldin adliya boshlig'i rahbarini faqat adliya boshqarmasi binosida ko'rardik deb o'ylardik, lekin unday emas ekan, biz adashgan ekanmiz. Biz davlat xizmatlari o'rganib chiqayotganda kelganimizda rahbarning o'zi ham bizlarga kelib o'rgatib, har xil o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni berib o'tdilar. Qanday bu yerda tashrif buyurmasdan telefon orqali xizmat olishni onlayn tarzda foydalanishda o'rgatdilar bizlarga. Tadbir yoshlarning viloyat tarixiga oid bilimlarini yanada kengaytirish maqsadida viloyat madaniyati va tarixi muzeyiga sayohat bilan davom etdi. Bunda yoshlar Qizilqum kengliklari hududining viloyat sifatida tashkil etilish tarixi, rivojlanish bosqichlari va ishlab chiqarish korxonalari to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'ldilar.